Borup gaplash. Aha. Qoyil, qalaysan? Yaxshimisan? Bugungi jangda zo'r urushdingiz, tabriklayman. Rahmat. Bu sizning urushingiz. Keyingi boyda kutamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Ketdik. Alinamiz. Altyazı M.K.
Bilishimcha, Sevgani yoningga kelmabdi. Og'ir ahvolingda tashab qo'ymay dedim. Siz yordamingizga muhtojmasman. Sevgani bugungi bo'yda g'olib bo'lib, qizlar bilan klubda yuribdi. Men sizga ishonmayman. Ishonmaysanmi? Yo'q. Yigitlarimdan biri uni ko'ribdi. Aldayapsiz. Men unga ishonaman. Mana senga isbot. Agar men bilan yashashga rozi bo'lsang, onangni o'zim davolataman. Keyin hayotingda umuman qiyinchilik bo'lmaydi. Baxtli yashaymiz. Rozimisan?